Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda AQSh Rossiya yadro quroldan foydalanishiga javobgarlarni muhokama qilmoqda. 9 oyda qancha o'zbekistonlik xorijga ishlashga jo'natilgani ma'lum qilindi. Ijarada turgan qizlarni uy egasi kvartiradan haydab chiqarayotgani aks etgan video aslida sahnalashtirilgan holda suratga olingan. Bayden navbatdagi qovun tushirdi. Xitoy, Qirg'iziston, O'zbekiston temir yo'li qurilishi O'zbekistonga nima beradi? Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalda kuzatib borishingiz mumkin. Assalomu alaykum, musofirdagi yurtdoshlar. Sizlarga Rossiya, O'zbekiston, Sankt-Peterburg, Toshkent, Moskva, Toshkent yo'nalishlaridagi avtobus, mikroavtobus va yengil avtomobillar qatnovlari va chegara kirdi-chiqdi xizmatlarini taklif qilamiz. Qo'shimcha ma'lumot uchun ekraningizdagi telefon raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin. 9 oyda qancha o'zbekistonlik xorijga ishlashga jo'natilgani ma'lum qilindi. 2022 yil 9 oy davomida Rossiya Federatsiyasi, Koreya, Qozog'iston, Buyuk Britaniya, Turkiya, Germaniya, Yaponiya kabi davlatlarga 27 mingdan ortiq fuqaro manzilli ravishda ishlashga jo'natilgan. Bu haqda Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida bo'lib o'tgan brifingda Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi matbuot xizmati rahbari Abdurauf Rasulov ma'lum qildi. Ta'kidlanishicha, xorijiy tashkilotlar bilan olib borilgan muzokaralar natijasida Koreya Respublikasiga 3825 nafar, Buyuk Britaniyaga esa 77 nafar fuqaroni ishga jo'natishga erishilgan. Ijarada turgan qizlarni uy egasi kvartiradan haydab chiqarayotgani aks etgan video aslida sahnalashtirilgan holda suratga olingan. O'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universitetining xabar berishicha, bu video teleradio jurnalistikasi yo'nalishida birinchi bosqichda o'qiydigan talaba tomonidan xolasining uyida kursdoshlar ishtirokida suratga olingan. Bayden navbatdagi qovun tushirdi. AQSh prezidenti intervyu vaqtida shpargalkasini yerga tushirib yubordi. AQSh prezidenti Jo Bayden CNN telekanaliga bergan intervyusi vaqtida navbatdagi qovunni tushirdi. Siyosatchi jurnalist bilan Qo'shma Shtatlar iqtisodiyoti va Ukrainadagi mojaroni muhokama qila turib, zaruriy qaydlar yozilgan shpargalkani yerga tushirib yubordi. Jurnalist buni payqashi bilan prezidentga yordam berishga shoshilgan. Xitoy, Qirg'iziston, O'zbekiston temir yo'li qurilishi O'zbekistonga nima beradi? Kaspiy dengiziga chiqadigan Xitoy, Qirg'iziston, O'zbekiston temir yo'lining qurilishi tovar ayirboshlash hajmini oshiradi va mintaqada yuk tashish xarajatlarini kamaytiradi. Bu fikrni Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyev 11 oktyabr kuni Qirg'izistonlik mavqeydoshi Sadir Japarov bilan Bishkekda bo'lib o'tgan muzokaralardan so'ng matbuot bayonotida bildirdi. Ozarbayjon prezidenti ikki davlat delegatsiyalari ishtirokidagi uchrashuvda bu temir yo'l Xitoy, Qozog'iston, Kaspiy dengizi, Ozarbayjon, Gruziya, Turkiya orqali o'tib, keyin Yevropa davlatlariga o'tuvchi o'rta yo'lak yoki Transkaspiy xalqaro transport yo'lining bir qismiga aylanishini urg'uladi. Uning so'zlariga ko'ra, Ozarbayjon allaqachon keng transport infratuzilmasi, temir yo'l, avtomobil va havo Yevropa bozorlariga chiqish imkoniyati mavjud. Shu munosabat bilan Aliyev Ozarbayjondagi Aliat dengiz portining yuk tashish quvvatini 15 million tonnadan 25 million tonnagacha kengaytirishni rejalashtirganini ma'lum qildi. AQSh Rossiya yadro quroldan foydalanishiga javobgarlarni muhokama qilmoqda. AQSh ma'muriyati Rossiya Ukrainada taktik yadro qurolini qo'llagan taqdirda AQShning javobgarlarini muhokama qilmoqda. Bu haqda AQSh prezidenti Jo Bayden aytib o'tdi va ular haqida gapirmoqchi emasligini ta'kidladi. Harbiy bo'lmagan shunga o'xshash vaziyatda mumkin bo'lgan harakatlar ssenariysini ishlab chiqish buyurilganmi degan savolga Bayden Pentagon so'rashi shart emas deb javob berdi. Rossiya Federatsiyasi tomonidan yadro qurolidan foydalanish to'g'risida AQSh prezidenti Vladimir Putin Ukrainadagi mojaroda taktik yadro quroldan foydalanadi deb o'ylamaydi. Baydenning fikricha Ukrainada taktik yadro quroldan foydalanish dahshatli oqibatlarga olib keladi. Samarqandda zo'rlangani aytilgan qizning jasadi kanaldan topildi. Ijtimoiy tarmoqlarda Samarqand viloyatining Pastarg'om tumani hududidan o'tuvchi kanalda bir oy oldin zo'rlanganligi haqida ariza yozgan yosh qizning jasadi topilganligi haqida xabarlar tarqaldi. Bosh prokuratura matbuot xizmati mazkur xabarlarga munosabat bildirdi. Qayd etilishicha, joriy yilning 1 oktyabr kuni Pastarg'om tumani Kamolot mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan Yertishar suv taqsimlash kanalida Samarqand shahrida yashagan 18 yoshli qizning murdasi topilgan. Mazkur o'lim sababini va boshqa holatlarni aniqlash maqsadida sud-tibbiy ekspertizasi hamda tegishli xizmat tekshiruvlari tayinlangan. Hozirda ushbu holat yuzasidan Pastarg'om tumani prokuraturasi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Tekshirish mobaynida video xabarda ko'rsatilgan boshqa holatlarga ham o'rganilib, huquqiy baho berilishi ta'minlanadi. Zelenskiy fosh qilindi. Kiyev prezidenti aslida qayerda yashiringan? Ma'lum bo'lishicha, Zelenskiyning barcha murojaatlari yashil fonda yozib olingan. O'zi esa chet ellik kuratorlar nazorati ostida bunkerda ekani aytilmoqda.
Federal xavfsizlik xizmati Moskvada teraktga tayyorlangan Ukraina fuqarosini qo'lga oldi. Rossiya Federal xavfsizlik xizmati 12 oktyabr kuni Moskvada terrorchilik harakatlarini oldini oldi, deya xabar berdi RIA Novosti FHG'ga tayanib. Tezkor ma'lumotlarga ko'ra, qo'lga olingan shaxsda Estoniya tranziti orqali Kiyevdan Rossiyaga olib kelingan igla portlovchi moddalar aniqlangan va musodara qilingan. Mazkur holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Rossiya Federatsiyasi Jinoyat kodeksining 222 moddasi 4 qismi. Putin aqlli, lekin Ukrainaga hujum boshlab xato qildi. Bayden: Rossiya prezidenti Vladimir Putin aqlli siyosatchi, ammo Ukrainaga harbiy yurish qilishda katta xatoga yo'l qo'ygan. Bu haqda AQSh prezidenti Jo Bayden CNN telekanaliga bergan intervyusida aytib o'tdi. Undan parchalar 11 oktyabr kuni kechqurun ommaga e'lon qilindi. Shu bilan birga Bayden 2022 yil fevralida Ukrainaga bostirib kirish to'g'risidagi qaror qabul qilgan Putinning nutqiga nisbatan irratsional atamasini ishlatgan. Putinning sirli o'ylari yoxud Rossiyaning asl maqsadi nima? Rossiya Federatsiyasi rahbari Vladimir Putinning hozirgi davlat boshqaruvidagi siyosati ko'pchilikni hayratlantirmoqda va chuqur mulohazalar yuritishga undamoqda. U o'zining sirli ko'zgusida nimalarni ko'rmoqda va rejalashtirmoqda? Bu savolni biz bir necha oylardan beri, hatto Rossiya Ukrainaga bostirib kirishidan oldin bergan edik, deb yozmoqda BBC News. AQShning sobiq prezidenti Jorj Bush bir marta Vladimir Putinning ko'ziga qaraganini va uning ruhini his qilganini aytgan edi. Shunday qilib, Kreml rahbarining fikrini o'qish unchalik oson emas, lekin taxmin qilib ko'rish juda muhim. Buning sababi hammaga ma'lum. Moskvaning yaqin orada yadro quroldan foydalanish ehtimoli har qachongidan ham ko'proq. Rossiya prezidenti bosim ostida ekanligiga shubha yo'q, chunki uning Ukrainadagi maxsus harbiy operatsiyasi u o'ylaganidek bo'lib chiqmadi. Putinning nazarida bu urush bir necha kun davom etishi kerak edi, ammo biz 8 oydan buyon bu tragediyaga guvohmiz va buning oxiri ko'ringani yo'q. Kreml asta-sekin qo'shinlarining katta yo'qotishlarini tan olmoqda. So'nggi haftalarda rus harbiylari Ukrainada avval egallab olgan hududlarning ba'zilarini ham qo'ldan boy berdi. Qo'shinlarning sonini ko'paytirish uchun o'tgan oy prezident Putin qisman safarbarlik e'lon qildi, lekin u oldinroq bunday qilmasligini ta'kidlagan edi. Shu bilan birga, sanksiyalar Rossiya iqtisodiyotini yomonlashtirmoqda. Stoltenberg o'z tili bilan NATO urushga kirganini tasdiqladi. Peskov: NATO bosh kotibi Yens Stoltenberg Rossiyaning Ukrainadagi g'alabasi NATO uchun mag'lubiyat bo'lish haqida gapirar ekan, o'z tili bilan alyans Ukraina tomonida kurashayotganini tasdiqladi. Bu haqda 12 oktyabr kuni jurnalistlarga Rossiya Federatsiyasi prezidentining matbuot kotibi Dmitriy Peskov ma'lum qildi. Moskva bu borada biror chora ko'radimi degan savolga Peskov Rossiya Federatsiyasi 24 fevraldan boshlab buni amalga oshirayotganini ta'kidladi. Rossiyadagi O'zbekiston fuqarosiga armiyaga chaqiruv qog'ozi keldi. Rossiyadagi O'zbekiston fuqarosiga harbiy xizmatga chaqiruv qog'ozi keldi. Bu haqda Rossiya Federatsiyasi senzura yoki ta'qibga uchragan mustaqil rossiyalik jurnalistlarning Astra loyihasida ma'lum qilindi. Qayd etilishicha, harbiy xizmatga chaqiruv qog'ozi kelgan Siroj Nabiyevda Rossiya fuqaroligi yoki yashash uchun ruxsatnoma yo'q. Qayd etish kerakki, O'zbekiston elchixonasi Rossiyadagi fuqarolarni hech qanday harbiy harakatlar va unga undaydigan tadbirlarda qatnashmaslik haqida ogohlantirgan. Bundan tashqari, muhojirlikdagi o'zbekistonlik O'zbekiston Jinoyat kodeksining 154 moddasi yo'llanishiga ko'ra, xorijiy davlat hududidagi qurolli mojarolarda yoki harbiy harakatlarda qonunga xilof ravishda qatnashish jinoyat hisoblanishi eslatilgan. Ushbu harakatlarni sodir etganlik uchun 10 yilgacha ozodlikdan mahrum etish jazosi tayinlanishi mumkin.